kimgadir baxt uyi bu dunyo, kimgadir ayriliq oshyoni. Kun va tun hamrohdur doimo, g'avg'osi buncha ko'p dunyoni. Gohida yuraging lim to'lib, tunlarni tonglarga ulaysan. Goh o'zing tirnoqqa zor bo'lib, o'zgaga saodat tilaysan. Bir yaproq to'kilsa nogahon, bir kurtak ko'z ochar shu zahot. O'lmoq va tug'ilmoq yonma-yon, yangidan boshlanar bu hayot. Muhabbat qasri bu, kimgadir visolning poyoni, kimgadir hijronlar fasli bu. Goh tole tonglari yorishi, ba'zida cho'kadi tun oqshom. Oq qora ranglarga qorishi, bu hayot aylanar bardavom. Bir yaproq to'kilsa nogahon, bir kurtak ko'z ochar shu zahot. O'lmoq va tug'ilmoq yonma-yon, yangidan boshlanar bu hayot. Ha, xola? Ayda. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Mana bu dorilarni ol. U, hanu reseptlarni qaytarib ber, tez bo'l, bo'l. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ha, tinchlik, tinchlik. Anu pullarni ham qaytarib ber. Hozir, voy, hozir. Ertaga bersam. Yo'q, hozir, bo'ldi. Chaqqon, chaqqon, qimirla, ey. Mana oling. Hammasimi? Sanab oling. Bo'pti, ishonaman. Qo'ng'iroqlashamiz, bo'pti. Yaxshi etib oling. Aha, xo'p. Gaplashamiz. Qudajonlar, iltimos. Gina qudratni yig'ishtiraylik. Beayb Parvardigor. Bizdan nimaiki gunoh o'tgan bo'lsa, qoshingizda boshimiz ham tavba qildik. Endi yoshlarning qiziqqonligini ham to'g'ri tushunaylik. Qizimizni shu safar kechiringlar. Uzru tavallomiz shu. Hozirgi yoshlarga hayronman. To'y qilish oson ekanmi? Qancha zahmat chekildi, qancha sarf xarajat. Bular bo'lsa, osongina barcha qilgan mehnatingizni bir pulga chiqardi. Odamga alam qilar ekan. Alam qiladi albatta. Endi Mahmudjon o'g'lim. Labbay. Yoshlarning gapiga kirib, el yurt oldida sharmanda bo'lmaylik. To'yni to'xtatmaylik. Qizinglar o'g'limni bo'shang debdi. Landavor debdi. Ahmoq, yana alam bola haqoratlar. Shu yaxshimi endi? Kelin degan bir shirin so'z, sharmi xayoli, iboli bo'lish kerak emasmi? Ana shu ish yaxshi emas. Endi oilada ota-bobolarimizdan qolib kelgan udum, yerning o'rni baland bo'lish kerak. Ha? Yerning o'z o'rni bor.
ering biring degan hikmatlar bor. To'ppa to'g'ri. Xotin erini hurmat qilmasa, oila parokanda bo'ladi-ku. Bobro oilaning qizi tarbiya ko'rgan bo'lsa kerak deb ostonangizga borgandik. To'g'ri. Endi Qudajon, ayib bizda. Jiyanimizga yaxshi tarbiya bera olmaymiz. Endi bizni kechiringlar. Jiyaniz o'g'limni begona yigit bilan ham taqqoslab, hatto. Mana bunisiga chidash qiyin bo'ladi. Yoshlik, beboshlik. Til besuyak. O'zicha donolik qilmoqchi bo'lganda, ha, ahmoq qizi. Ha, endi shu gunani sabab qilib to'yni to'xtatsak bo'lmasa. Men ham shu fikrdaman. Ochig'i kimga nima deyishni bilmay boshim qotib o'tirgandim. Ko'nglim sal yorishdi. Rahmat. Avval boshdanoq Yulduzga men yoqmaganman shekilli. Afsus. Men esa men uni birinchi ko'rganimda yo'q. Shuning uchun ham uning barcha haqoratlarga chidagan bo'lsam kerak. O'g'lim, gumon iymondan ayiradi. Endi jiyanimizni kechiring. U bilmagan, tushunmagan. Lekin sizda ko'ngli bor. Aks holda to'yga rozilik bermasdi. Buni aniq bilaman. Kelinglar, burgaga achiq qilib ko'rpani kuydirmaylik, to'yni to'xtatmaylik. Agar rostdan ham to'y to'xtaydigan bo'lsa, kuyovni narkoman ekan deb gap tarqatamiz. Oyi, bu nima deganingiz? Rustam aka narkoman emaslar, ularga tuhmat qilmang. Hey, namchi shu kuyovni yonini olasan, ha? Umuman bu kuyov menga yoqmadi. Ota-onasi ham qanaqadir eskichiroq. Kuyov sotak, sotak, tamam. Oyi, Rustam aka unaqa emaslar. Ular yaxshilar. Haqorat qilmay unaqa. Ha, yaxshi ko'rar ekansan. Unda nega to'yni to'xtatding, qizim? Nega buzding? Men buzmadim. Men buzmadim. Men buzganim yo'q. Oyi. Bo'ldi. Bo'ldi qizim. O'zing buzmading. Yo'q. Bo'ldi, tinchlan. Bo'ldi, bo'ldi. Senga asabiylashish mumkin emas. Kasaling qurish qilib qoladi. Hozir doriyni olib kelaman. Yo'q. Men buzmadim. Oyi. Mana bana, doriyni ich. İch, ich. Tinchlan. İch oqqa. Bo'ldi. Bo'ldi bana. Men buzmadim. Men aytolmasman. Bo'ldi. O'zingni bos bana. Sabiylashma. Senga sabiylashish mumkin emas bolam. Ammang keladi. Ammang hozir keladi. Hammasini hal qilib keladi. Hammasini hal qilib keladi. Ayya. Assalomu alaykum oyijon. Hozir mana. E, ha? Ishdan qaytdingizmi? Ha? Boshim yorilib ketdi. Ha, xo'p, xo'p.
O'zingga shukr. Assalomu alaykum oyijon. Bo'ldi qiyin. Shunaqa ham balani eshitasanmi? Kelganingizni sezmay qolibman. Oyi, Yulduz deganni erga tegyapti degandim. Xo'sh, nikohi buzilibdi. Nega? Kasalligini bilib qolishibdimi? Bilmadim, balkim shunaqadir. Sho'rlik qizga yaxshi bo'lmabdi. Sen nimaga xursandsan? U menga yoqardi, oyi. Yaxshi ko'rardim uni. Menga qara. Kasali tez-tez xurush qilarmidi? Yo'q, 1-2 marta ko'rganman. Keyin dadam bilan tanishtirib qo'ygandim. Hozir yaxshi bo'lib ketgan. Bilaman. Bu bolam juda noyob kasallik hisoblanadi. Tutqanoqqa o'xshab xurush qiladi. Eng qizig'i, bu kasallik faqat onada bo'ladi. Yana faqat qiz farzandgagina nasldan o'tadi. Onasimi, biror momosimi, suya surguvchi shu dard bilan og'ir ekan. O'g'lim, magistraturani bitirishing kerak. Bor umidimiz senda. Qolaversa, dadang seni xorijga o'qishga jo'natmoqchi. Yulduz ham chet elda o'qishni orzu qilardi. Ikkalamiz birga o'qimoqchi edik. Birdan o'sha yigit paydo bo'ldi-yu, Yulduz o'zgardi qo'ydi. Demak, o'sha yigitda ko'ngli bo'lgan. Senga majburiyat yuzasidangina muomala qilgan bo'lishi mumkin, o'g'lim. Xo'p. Assalomu alaykum, oyijon. Voy. Va alaykum assalom. O'tiravering. Yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Rahmat, o'zingiz yaxshi bo'ldingizmi? Ha, xorg'in ko'rinasiz. Ha, bugun juda ham og'ir kun bo'ldi. 5ta tug'dik. 4ta o'g'il, 1ta qizaloq. Umri bilan bergan bo'lsin, oyijon. Voy, hozirgi yoshlarda sabru bardosh kamroqmi? To'lg'oq azobiga chidolmay daro og'ri qoldiradigan ukol qiling deb turib olishadi. Buni ustiga bir tutqanoq ayolni dardi qo'zib qolsa bormi? Homilasi hali kichkina ekan. Operatsiya qilishga to'g'ri keldi. Shukurki, bola ham, ona ham omon qolishdi. Alloh shifosini bersin. Oyjon, unda siz bemalol dam olavering. Men ovqat boshlayman. Osh qilaymi degandim. Anvar akam yaxshi ko'radilar-ku. Osh bo'lsa, oshda kelar. Ha, aytgancha oyjon. Analizlarim javobi yaxshi chiqibdi. Juda yaxshi bo'pti. Xursandman. Yana 2ta tekshiruvga yozib berishdi. Agar xohlasangiz, bizni klinikaga keling. Hamma tekshiruvlar bor. Navbatsiz ham o'tasiz. Bilasiz-ku, klinikamiz ko'p tarmoqli. Mayli oyijon, faqat o'ylab ko'raman. Faqat men yana andishasiz deb o'ylamang. Nega unday deyapsiz? Haligi Anvar akam ham ko'rikdan o'tishlari kerak ekan. Aziza Sharipovna shunday dedimi sizga? Hamshira sodda topa aytdilar. Sizlardagi vaziyatda er-xotin birga tekshiruvdan o'tsanglar, hammasi muvaffaqiyatli chiqadi dedilar. Mayli, o'g'limga ayting, tekshiruvdan o'tsin. Kelin bosha, biz qarshi emasmiz. Haligi oyijon, men ayta olmayman. Siz o'zingiz yaxshi. O'g'lim bilan o'zim gaplashaman. Rahmat oyijon. Oyi, men Rustam akani yaxshi ko'raman. Shunchaki ularni rashkini keltirmoqchi edim, xolos.
Opa. Amma. Nima deyishdi? Qadamingizga bosh egib, kechirim so'rashgan bo'lsa kerak. Yaxshi keldingiz, opa. Yaxshi. Keling, o'tiring. Xo'sh, nima deyishdi? O'ylab ko'ramiz, deyishdi. Hozir o'ylaydigan payt emas-ku. Axir har daqiqa g'animat-ku. Agar o'g'lini to'g'ri yo'lga sola olmasa, qanaqa ota bo'ldi bu quda? Agar to'y bo'lmasa, xona vayron qilaman ularni. Dadasi, oilasini kulni ko'kka sovuraman. Yana o'g'lini cho'ntagiga dori soldirib, umrini qamoqda chirtaman. Dadasi, yo'q. Aytib qo'ying. O'sha bolani biznesini kasodga uchratib, umrini qamoqda chirtaman. Agar ularga nimadir qilgan bo'lsangiz, tegmaydi, tegmaydi. Men o'zim o'ldiraman. Tegmaydi. Nimalar deyapsiz, dadasi? Qizingiz oldida. Ey xudoyim. Ey xudoyim, pishirib qursin. Nima bo'ldi? Opa? Janiz o'zini o'ldiraman desa, kulasiz. Tavba. To'y bo'ladi, ko'rasan. Sen shoshib biron yomon ish qilib qo'ymagin tag'in. Sabr. Ozgina sabr qilsang, hammasi iziga tushib ketadi. Rustamjon ham, Yulduz ham bir-birini juda yaxshi ko'rishar ekan. Opa. Nikohdan o'tishga cho'chidi ko'rsa sotakki-yo. Hay hay hay. Unday demagin. Kuyovni payg'ambarlarimiz ham siylagan. Qolaversa, Rustamjon juda g'ururli, oriyatli yigit ekan. Qizing o'sha yigitni tanlab adashmabdi. Opa, menga kuyov bo'laman deganlar son mingta. Daraxtni silkitsang qiz yog'ladi deyishadi-ku. Agar bir daraxtni silkitsam, kuyov yog'ladi. Lekin mana bu qaysar jiyaningiz faqat shu bolam deb turib oldi-ku. Ha, ukaya, ukaya. O'sha senga kuyov bo'laman degan yigitlar qizingga emas, boyligingga, obro'yingga ishqiboz. Sen 2 yoshni o'ziga qo'yib ber. Oz qoldi. Ha demay, aras o'rnini sog'inch egallaydi. Sog'inch go'zal tuyg'u. Uni yengish qiyin. Eh, opam, opam. Adabiyot o'qituvchiligingizga borasiz-da. Ularning hammasi opaginam. Kitobiy gaplar. Mayli. Hozir ketyapman. Assalomu alaykum. Ke, va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Uyda mehmonlar bor. Voy, keldilar. Kim? Qanaqa mehmon? Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Buvijonim keldilar. Mengacha shaxmat olib keldilar. Mengacha mamna qolib keldilar. Voy asallarimi. Voy onajon. Assalomu alaykum. Assalom. Yurishmaysizmi jon qizim? Sog'liging yaxshimi? Yaxshi, onajon. Aynan. O'zingiz yaxshimisiz? Yarim yil bo'ldi-ya, o'zim keldim ko'rgani bola. Onajonim, juda ham yaxshi ish qilibsiz-da. Ha, o'zimni go'zallim, assalim. Ha? To'lishib qopsanmi? A, oyi? Sezilyaptimi? Lekin juda ham yarashgan. Kelinglar, duo qilaylik. Yarim ochilib ketibsan. Dadasi, kela qoling. Hozir, hozir kelyapman. Qani. Ya, bismillah. Qani ilohim. Amin. Tansihatlik, tinchlik, xotirjamlik bir mushkullarimiz oson bo'lsin. Erkaning kelsin. Oyjon, bugun men o'zim sizlarni mehmon qilsam.
onasi. Qo'y yog'i qo'y go'shtidan bir chiroyli qilib qo'l bola osh qilib beray. Voy, rahmat. Men jizzani jizlatgunimcha sen sabzini to'g'rab yubor. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Hozir boraman, dadasi. Qizim, o'zing ishlaring yaxshimi? Onajonim, yaxshi keldingizmi? O'zing yaxshimisan? Voy, biram qo'rtikni lifarga kelamiz. Uyda bo'lmasanglar, ko'chada qolib ketamiz deb biram qo'rtigi. Yaxshiyam kuyov bola uyda ekanlar, ey. Xudo hozir tatildilarda, oyjon. Ha, yaxshi, baraka topsin leyloyim. Voy, Nilu? Nilfar? Masisi yo'mi? Voy, oyim? Nega yig'layapsiz? Nilfar jiddiy kasalmi? Onasi? A, oyi? Qo'ysin, bor. Hozir ketyapman. Bor, xo'jayiniga qarashga gaplashamiz, bola. Ketyapman. Boryapman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Bazizingmi? Yo, yaxshiman. Anvar keldimi? Ha, yaqinda qaytibdi. Voy, uyga kelmasdan darrov ishga chaqirib olishibdi. Bir oydan beri uyda bo'lmagan Uliza. Buguncha tinch qo'yib turing. Unga hech narsa demang, iltimos. Zebo, Anvar akam doktorga ko'rinsin dedi. Hamshira shunaqa deganmish. Sen albatta qarshi bo'lding, shundaymi? Nega endi? Anvar bilan o'zim gaplashaman dedim. Hozir eko deganlari chiqqan. Sen bilsang kerak. Anvar bunga ko'nmaydi. Bir safar hozir shunaqa yo'li bor deganimda, men bunga chiqancha rozi bo'lmayman degan. Anvarga eko yordam bermaydi deb cho'chiyman. Agar o'g'lingiz bepush bo'lsa, unga donor yordam beradi. Bu degani, bolani otasi boshqa, qoni boshqa bo'ladi degan. Nima deysiz? Men bunga hech qachon rozi bo'lmayman. Eshityapsizmi, rozi bo'lmayman. Yulduz mintadan bittada uchraydigan, davosi topilmagan, dardi bedavoga yo'liqqan. Ming afsuslar bo'lsinki, bu shunday. Jahon tibbiyotida ham hali bu kasallikka davo topilmagan, nega tushunmaysiz?
Onasi? Ha, dadasi? Men biroz ko'chaga chiqib aylanib kelay. Nimaga? Tinchlikmi? Oyim, dori kerak degandilar. Ha. O'shang. Dadasi, Nilfarga ham ovqat hazm qiladigan bironta dori olib keling. Meyda ichak biror oshqozon uchun tinmay qusyapti-da. Xo'p. Xo'p. Xo'p, yaxshi borib keling. Sizlar ham yaxshi o'tiring. Oyjonga salom ayting, xo'p? Yaxshi aytaman. Yaxshi borib keling. Nilu, pochinga aytdim. Senga hozir dori olib keladilar. Ichib olsang, tezda tuzalib ketasan, asalim. Menimcha seni oshqozoning buzilgan. Yeganing hazmga hech qanday dori yordam bermaydi. Uni dardi jiddiy. Odamni qo'rqitmang, oyi. Ilojsiz narsani o'zi yo'q. Davolatamiz. Tanish doktorlarim bor. Shuning uchun ham biz bu yerdamiz. Ginekolog top. Qo'li yengil, ishin ustasi bo'lsin. Shunaqasidan top. Tushunmadim. Singlingni bo'yda bo'lib qolgan. Abort qilish kerak. Abort deysizmi? Ha, abort qilish kerak. Faqat tezroq hal qilish kerak. Qabilga tark etsa, kelib tashlab bo'lmaydi. Yaxshi doktor top. O'ta ehtiyotkorlik bilan ishini bajarsin. Seni tug'mas qilib qo'ymasin tag'in. Oyi. Oyi, siz nimalar deyapsiz? Nimalar deyapsiz, oyi? Ahmoqda, ahmoq. Uyatsiz. Behayo, betayin bir yigit bilan don olishib qo'ygan. Qornini to'paytirib olganiga o'ylaymi yana? Itdan bo'lgan qurmonlikka yaramas. Qo'yib bersang yana shu haromi bolasini tug'moqchi. Nilfar, kim u? Qaysi ablah seni yo'ldan urdi, ayt. Ertaga yo'q sudga beramiz. Ay, o'chiravaz yino. Qanaqa sud? Yopiqlik qozon yopiqligicha qolish kerak. Sharmanda bo'lmaslik uchun hammasini imijimda hal qilishimiz kerak. Hech kim hech narsani bilmasin. O'sha homiladan qutulib olsak, 2 oydan keyin singlingni erga beraman. Oyi! Oyi, siz nimalar deyapsiz? Qizim, haligi sinfdoshing bor-ku. Yuvashgina, bo'shbay yo'g'ina, ismi nimaydi? Ha, rahmatilla, shu o'rtog'ing buni yaxshi ko'radi. Sevadi. Oyi, men unga tegmayman. O'lsam ham tegmayman. O'chiravaz yino. Tegasan. Oyi, u uylanmagan. Sal yigit bo'lsa menchi? Sen ham qiz bola bo'lib tegasan. Opa mana. Ishin ustasini topadi. Hozir hamma narsani iloji bor, bolam. Oy, jevarlar ko'p. So'kilgan chokda tikamiz, vassalom. Bas qiling! Bas qiling! Gapirmang! Oyi, oyijon, nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Borganga qara, tagini xolab qo'ymasin. Oyi, oyijon, siz nima deyotganingizni bilyapsizmi o'zi? Bu qip-qizil jinoyat-ku, oyi! Nimasi jinoyat? Nimasi jinoyat? Men odam o'ldirdi deyotganim yo'q-ku senga! Bu odam o'ldirish ham og'ir jinoyat-ku, oyi! Chorasizmi? Qizingizga ko'ngil qo'ygan bir bechorani ko'zini o'yamizmi? Qo'ying, oyi, qo'ying, qo'ying, bu gunoh! Gunohdan qo'rqing! Mana bu haroma gunohdan qo'rqmadi-ku! Sharmanda qilmoqchimisizlar? Yigit o'ldi, qizingiz o'zi rozi bo'ldi. Zo'rlaganim yo'q, deyapti. Yana jasasiga pul ham berdi. Pul berdim, oyi. Ha,
Shifokorga berasizda pul berdi. Hatto yo'l kirani ham o'zi ko'tardi. Meni muhabbatimni pulga chaqibdimi u? Olmasligingiz kerak edi, oyi. Nega oldingiz? Men so'ragandim, yo'q. O'zi berdi. Baribir ham oyi olmasligingiz kerak edi. Bering menga. Bering deyapman. Ma, ol. Meni tuyg'ularimni pul bilan. Nima qilyapsan? Esing joydami? Jinni bo'lib qolgansan. Shifokorga nimani beramiz? Ahmoq. Muhabbatimni bahosi shu bo'ldimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'sh, endi nima qilamiz? Axir indigi to'y. To'y bo'lmaydi. Pulni ko'chadan supurib olmaganman. Yetmaganiga qarz ko'targanman. Meni eshiting, Nosajon. Meni eshiting. Tezroq hal qiling. Meni ko'chada qolgan qizim yo'q. Unda hech kimga bildirmay, indamay nikohdan o'tib kelamiz. Bo'ladimi? Anvar o'g'lim, bu qanaqasi? Sen dadayni poraxo'rlikda ayblayapsanmi? Ha, Rustam akamga aytsak bo'larmidi? Nimani? U kasalliklarni qo'ya turing. Ginekolog ham, urolog ham sog'lom deb yozib bergan kelin-kuyovlarning qanchasini to'ydan keyin jiddiy kasalliklar aniqlangan. Undan tashqari esa o'sha kelin Labiyojon. O, nima meni kallakka sar deb o'ylayapsanmi? O'g'lingizda ayb yo'q. Hamma ayb Zeboda. Balki kelinizda jiddiy shamollashib bordir. Bugun nikohdan o'tishadi. Axir bugun kelamiz, yangi hayotga ilk qadamimizni qo'yapmiz. Qish etagin tortsa nahor ko'rinadi. Qish to'shagin tortsa bahor ko'rinadi. Yomon bo'lsang ko'rganing ham yomon bo'lar. Yaxshi bo'lsang gulu gulzor ko'rinadi. Yomon bo'lsang ko'rganing ham yomon bo'lar. Yaxshi bo'lsang gulu gulzor. To'yini buzishga hech kimning haqqi yo'q. Bemorlarga ortiqcha dori yozmang deb avvallari ham sizga aytgandim. Kuyovni narkoman ekan deb gap faqatamiz. Bolangga to'g'ri tashxis qo'ya olmagansan. Meni tabriklang. Tabriklaymiz. O'g'ilmi qizmi? Egizaklar. Ginekolog top. Singlingni bo'yda bo'lmagan. Bir poraxo'ri deb obro'ingiz to'kilmasin deyman-da. Rahmat. Men aytolmasman. Saharlarda qushlar qalar shug'ur shug'ur. Oqshomlarda oshiqlarda shivir shivir. Hayot juda go'zal, juda shirin shirin. Sabr qilsang, baxtu iqbol